Bu yerde judayam ko'p kamchiligimiz bor. Bu kamchiliklarni ustidan ishlashimiz kerak. Agar biz bir-birimizni hurmat qilmasak, kim bizni hurmat qiladi? Biz o'zimizni madaniy va tarbiya ko'rgan xalq deb o'ylaymiz. Keling, biz ularga kerak bo'lsa o'rnak bo'lamiz. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Men Bahrom Ismoilovman. Va bugun biz siz bilan Rossiyadagi migrantlarni eng qo'pol 7 ta madaniy xatolari haqida gapirib o'tamiz. Hurmatli do'stlar, to'g'ri tushuninglar. Bu video bilan biz hech kimni xafa qilmoqchi emasmiz. Lekin bu ma'lumot bilan Rossiyada yurgan o'zbekistonliklarni madaniyatini, saviyasini ko'tarishga harakat qilamiz. To'g'ri tushuning, har bittamizga Rossiyada qarab, butun millatimiz haqida fikr yuritishadi. Bu masalalarda biz beparvolikka yo'l qo'yishga haqimiz yo'q. Bu uchun bu loyihada bu mavzularni ko'tarishga men qaror qildim. Ko'p o'zbekistonliklar Rossiyada yo'l qo'yayotgan birinchi xato bu metro, avtobus va boshqa ommaviy joylarda telefonda baland tovushda gaplashish. Siz ham ahamiyat bering, bizning o'zbekistonliklar, tojikistonliklar, qirg'izistonliklar telefonda video svyaz orqali bemalol xuddi o'zini uyda o'tirgandek tovush baland qilib gaplashib, kulib, bola chaqalar bilan gaplashib suhbatlashib metrolarda yurishadi. Bular o'ylashmaydi, qanchalik yonida o'tirgan odamlarga bu noqulaylik yaratadi. Rivojlangan jamoatdan kelgan, tarbiya ko'rgan odam hech qachon bunaqa telefondan gaplashmaydi. Agarda telefonda gaplashish kerak bo'lsa, naushnik kiyadi yoki odamlar kamroq bo'lgan joyga borib, video zvonok bo'ladimi, telefon qiladimi, boshqa odamlarga noqulaylik yaratmasdan gaplashadi. Shu uchun harakat qilingki, o'zingizni oilangiz bilan, tanishlaringiz, o'rtoqlaringiz bilan ommaviy joylarda baland tovushda gaplashmaslik. Kerak bo'lsa, ozgina vaqtdan keyin uyga yetib olganingizdan keyin bemalol gaplashsangiz bo'ladi. Ikkinchi madaniy xatoimiz bu o'chirtlarda turish bilmasligimiz. Kerak bo'lsa, hujjatgami yoki samolyotga o'tirish bo'ladimi yoki magazinda o'chirt bo'ladimi? O'chirt degani bu sizdan oldin turgan odamlarni hurmat qilish, bu tartibni tushunish. Agarda siz oldinda turgan odamlarni hurmat qilmasdan ularni oldinga o'tib ketsangiz yoki itarsangiz, bu degani sizin saviyangiz past. To'g'ri tushuninglar, rivojlangan davlatlarda fuqarolar o'ziga hurmat talab qilishadi. Hurmat degani bu o'zini yonida turgan odamlardan ham yaqinlashmaslik. Bunga shaxsiy atrof ham kiradi. Shuning uchun siz Rossiyada bo'lib turib, kimgadir yaqin tursangiz, nafas olsangiz yonida, hech kimga bu narsa yoqmaydi. Harakat qilinglar masofani saqlashga, oldingizda turgan odamlarga hurmatni ko'rsatish, orqangizdan kimdir sizni oshib chiqib, sizdan oldin turmoqchi bo'lsa, siz bemalol unga e'tiroz bildirishingiz mumkin. Iltimos, o'chirtga qayting. Oldimda odamlar bor, mendan keyin bo'lasiz deb. Afsuski, aeroportlarda ham eng bir uyaltiradigan o'chirtlar bu o'zbekistonliklar va tojikistonliklar o'chirdi. Samolyot xuddi hozir mana 5 minut uchib ketadigan deb hamma endi tiqilib olgan bo'ladi, bir-birining ustiga chiqib olgan bo'ladi. Na qarilarga, na yosh farzandlar bilan bo'lganlarga, ayollarga hurmat yo'q. Bu yerda juda ham ko'p kamchiligimiz bor. Bu kamchiliklarni ustidan ishlashimiz kerak. Va keyingi safar siz samolyotdan uchayotganingizda shuni nazaringizda tuting. Samolyot sizsiz uchib ketmaydi. Siz kirdingizmi ichkariga, pasadkani kutyapsizmi? Uchib ketmaydi. O'tirmaguningizcha. Va samolyot qo'ngandan keyin birinchi bo'lib hammadan oldin samolyotdan chiqaman deb hammani itarib oldinga yurish ham noto'g'ri. Yana bir marta aytib o'taman. Bir-birimizni hurmat qilishimiz kerak. Agar biz bir-birimizni hurmat qilmasak, kim bizni hurmat qiladi? Uchinchi xato bu ommaviy joylarda, noqulay joylarda ovqatlanish. Noqulay joylar bu metro bo'ladi, avtobuslar bo'ladi. O'zbeklarda gap bor, oshing halol bo'lsa ko'chada ye. Lekin Rossiyadagi ommaviy joylarga, metro, avtobuslarga bu maqol to'g'ri kelmasligi mumkin. Ommaviy transport va kutish joylarida ochiq ovqatlanish Rossiyaning madaniyatiga to'g'ri kelmaydi. Bundan tashqari sizga ham zarar olib keltiradi. Chunki ovqat yeyotganingizda atrofingizda odamlar ko'p bo'lgani tufayli har xil mikroblar, bakteriyalar tushishi mumkin va keyin siz kasal bo'lishingiz mumkin. Va albatta, yeyotgan ovqatingizning hidlari yoningizda turgan odamlarga ancha noqulaylik yaratib beradi. Shu uchun bu odamlarning ko'ziga siz bemadaniyat ko'rinasiz. Xulosa qilsak, agarda sizni qorningiz ochgan bo'lsa va normalni o'tirib ovqatlanishga imkoniyatingiz yo'q bo'lsa, shunaqa joylarni tanlashga harakat qilingki, yoningizda boshqa odamlar bo'lmasin va siz ularga noqulaylik yaratmang. Ovqatlanib bo'lganingizdan keyin axlatlarni bir joyga yig'ing va maxsus joyga borib tashlang. Oyog'ingizni tagiga tashab ketmang.
Çünkü bunu yam, yanınızda turgan adamlar, o kat yegenliğinizde konuşadı. Ve kim bu ahlatı bu joyda korgandan ki, ha, şu Uzbekler şunaka, o'zidan ki ahlat diyen borup, urniga taşamaydı. Şu uchun bular kelib bizim shaharlarimizni iflos qilish yaptı degan fikir yürütüşü mümkün. Keyingi xato, bu nosvoy, semichka, sigaretlarni ommaviy joylarda iste'mol qilish. Ha, afsuski, haligacha ko'p o'zbekistonliklar Rossiyada nosvoy iste'mol qilishadi, semichkalarni chaqishadi, sigaretlarni chaqishadi va shu musorlarni kerakli joylarga olib borib tashamasdan, oyoqlarini tegib tashab, tuflab ketishadi. И сидят и нагло грызут семечки, и тут же возле себя вот это вот все шелуху разбрасывают. Если это будет Россияның катта шахарларыда ахол жуда ем көп, будганы сіз отырыйоткан жойыңыздан яна минт адам отады. Şu minta adamlar utup bir madaniyatçılığını korup sizlerini isleşedi. Burada yani hem Uzbekistanlılar şuna kadar böyle şeydi. Şu üçün itibar veriyorlar. Eğer de siz semiçke çakıyorken olsanız, bu semiçkeni siz alakalı paketke toplayıp Musır'a taşıyın. Ve yoğunuzun teyge taşış, bu en bir ciddi bir madaniyatçılık deyip hesaplanadı Rusya'da. Nosvoy umuman Rossiyada hozir zapret bo'lgan. Nosvoy bilan qo'lga tushsangiz, politsiyaga olib borishadi va sizga nisbatan yana jinoyat ishi ham qo'zg'atishi mumkin. Sigaretlar haqida aytib o'tmayman, uni o'zingizlar bilasizlar, qanchalik u xavfli va sigaret chekkaningizdan keyin oyog'ingizni tegiga tashaganingiz bu ham katta xato. Haytishingiz mumkin. Rossiyadagi aholi o'zi ham shunaqa, shunaqa kamchiliklarga, shunaqa xatolarga yo'l qo'yadi. Shunaqa bo'lishi mumkin, lekin siz o'zbeksiz, o'zbekistonliksiz. Biz o'zimizni madaniy va tarbiya ko'rgan xalq deb o'ylaymiz. Keling biz ularga kerak bo'lsa o'rnak bo'lamiz. Keyingi xato bu ommaviy joylarga, ko'chalarga, transportlarga ish kiyimingizni chiqishingiz. Rossiya shaharlarida ko'p ko'rib turamiz, mehnat muhojirlar ishga ketayotganda, ishga kelayotganda bir xil kiyimda yurishadi. Bu umuman noto'g'ri. Ishxonada kiyib yurgan kiyimingizni siz ishxonada qoldirishingiz kerak. Ko'chada yurganingizda siz ko'chaga kiyib yuradigan kiyimingizni erinmasdan kiyishingiz kerak. Afsus, shu holatlarni ko'p kuzatyapmiz. Straytni odeждаlarda, keyin JKHda ishlaydigan aka-ukalarimiz o'zini formalarida yurganligi. Bu ha, balki bu sizlar uchun qulay, shunda ishga kelib, ishlab, shu kiyimni uyga qaytib, lekin madaniyat uchun o'zingizni hurmat qilishingiz uchun bu noqulay. Siz kiyimingizni almashtirishingiz kerak. İşxonaga ketyapsizmi yoki qaytyapsizmi? Maxsus kiyimni o'zingiz bilan paketga solib oling. Keyingi xato shaxsiy gigiyenaga tegishli. Bilasizlar, katta shaharlarda siz ishga ketayotganingizda ishda juda ham ko'p odamlar bilan kontaktda bo'lasiz. Shu uchun o'zingizni tanangizni tozaligiga ahamiyat bering. Kerak bo'lsa dezodorantlar, spreylar, ular uncha qimmat emas, sotib oling va shunga harakat qilingki, yoningizdagi odamlar noqulaylikka tushib qolmasin. Chunki agar o'zingizni tanangizga qaramasangiz, ishda ko'p ishlab, tellaganingizdan keyin dushga kirmasdan ko'chaga chiqsangiz, yoningizdagi odamlar, shu Rossiyada yashagan odamlar, ham o'zbeklar shunaqa deb o'ylashadi. Shu uchun iltimos, tanangizga, lichniy gigiyeningizga alohida ahamiyat bering. Bu va sizning sog'lig'ingiz uchun ham juda ham kerakli va muhim. Va nihoyat 7-chi xato, Rossiyani shaharlarida biz ko'p kuzatib turamiz, o'zbekistonliklar pivo sotib olib, alkogol napitkalarini sotib olib bolalarni plashatkalarida o'tirib, bolalarni maydonlarida o'tirib, bir-bir bilan 5-ta 10 ta odam bo'lib pivo ichib o'tirishadi. Да надоедает сидеть в квартирах, выходят на улицу, задирают других жильцов, сломали детскую площадку. Bu shu hududda yashaydigan aholiga yoqmaydi, chunki plashatkalar birinchi bo'lib kichkina bolalar uchun jihozlangan va onalar bolalari bilan chiqib bemalol aylanish uchun. Internetda shu hududlarning aholisi ko'p e'tiroz bildirishadi shu haqida. Shumyat, kriyat i draki tut sluchayutsya. Va shu uchun ko'plari mehnat muhojirlarga shunaqa salbiy munosabatni bildirishadi. Agarda siz o'rtoqlaringiz bilan dam olmoqchi bo'lsangiz, endi sizga tegishli pivo olasizmi, sok olasizmi, harakat qilingki, onalar bolalar uchun maxsus maydonlarda o'tirmaslik va u yerda vaqtingizni o'tkazmaslik. Harakat qilingki, shunaqa joylarni topish. Siz hech kimga noqulaylik yaratmaydigan joy bo'lish kerak. Rossiyaning shaharlari, hududlarida bunaqa joylar ko'p. Kerak bo'lsa, shu sizni o'rtoqlaringizni yoki o'zingizni uyingizga borib, bemalol o'zingizni shaxsiy joyingizda, turadigan joyingizda o'tirib, gaplashib, xohlagan narsangizni ichib o'tirishingiz mumkin. Yana bir marta aytib o'taman, ko'chada 2 ta, 3 ta, 4 ta bo'lib o'tirib, pivolarni ichib o'tirsangiz, bu ham shu yerda turadigan aholiga yoqmaydi. Siz Rossiya shaharlaridagi detskiy plashatkalarda, bolalarni maydonchalarida o'tirib, semichka chaqib, pivo ichib, nosvoyni chekib o'tirganingiz bularga juda ham yoqmaydi. Shu uchun
bu farklı konfliktler gibi opkilişim mümkün. Şu nazarınızı tutayım. Hürmetli vatandaşlar, yana bir madde etip otama, men hiç kim hapı kımakçımasıdım. Öyle gelinimi ettim. Agar da bir nasi isimden çıkken bolsa, iltimos komentariyede yazıp olaylar. Ve bu videonu tarqatinglar. Belki bu loyihalarda siz o'zingizni tanigandirsiz. Biz her doim o'zimiz ustimizdan ishlashimiz kerak. Hammamiz xato qilganmiz. Eng asosiysi, ertangi kunga siz qanday inson bo'lib kirib kelasiz. Keling birgalikda madaniyatliroq bo'lib yashaylik. Bir-birimizni xatolarini aytib, to'g'irlab boraylik. Esimizdan chiqarmasligimiz kerak. Bizning avlodlarimiz juda ham madaniyatli bo'lgan. Biz avlodlarimizga munosib bo'lishimiz kerak. Bugungi loyihani ko'rganlarga katta rahmat. Yana bir marta aytaman, kommentariyada o'zingizni fikrlaringizni yozing va keyingi videolarda balki bu mavzuni yana bir marta gapirib o'tamiz. Hurmatli vatandoshlar, hamma ko'rganlarga katta rahmat. Sog' bo'linglar, o'zingizni ehtiyot qilinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.